Alo. Ha, bosib qo'yyapsan. Man sizga bosishni ko'rsatdim, jon, o'zingiz aytdingiz. Ey, sen uni bosish emas, ani uchini bosishni ko'rsatishing kerak edi. Ha, san qilishni bilasanmi o'zi? Ja, kar-kar qilyapsan вообще boru. Man shunga ko'rishlik deyapman. Deb borgandan keyin seni urmayman. Hali 96 kichkina bo'lsang turadimi o'zi? Sanga savol. Voy, astag'firullah. 2000 brachkalarini qo'yaman, mazangni qochib. Voy. Tilimni qichitma, xo'p, mayli, man iltimos, man sani to'g'rimi gapiryapman? Hurmatingni qilib, sizlar. Nima qilay, uchiribman, uchiribman. Boshingni qotirishim kerak. Voy. Uchib. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Yaxshi, bo'pti, xo'p, bo'yingiz necha sizlar? 1,69. Yo, 1,73mi? Necha yil ani kuni chiqqan? Короче, shunaqa. Ani uni ham santimetrini e'tiboriymi xohlasang. Man bo'yingizni aytdim, man uningizni aytmadim. O'shanga savol berdimmi? Sizni bo'yingiz mandan pastda, 1,70 emasda. Man o'zim bo'yim 1,73mi, shunaqada. Bo'yim borligi uchun ham semizligim bilinmaydi-da, jonim. Gaplaringiz bormi, savollaringiz bormi? Siz mani baqaloq, baqaloq deb yerga urib yotibsiz. Ha, bir marta ko'r, gapirgandan ko'ra bir marta ko'rgan yaxshi-da. To'ppa-to'g'ri. Bitta borganda aptekaga kirib chiqaman lekin. Aptekaga kirib chiqasiz. Yo'lda aptekalar ko'pmi? Xuliyat xoribsizmi siz? Endi borganga yarasha оружейный, защитный bo'lib borish kerak-da. Предохранительlarni olish kerak. Voy. Yaxshi-da, mayli. Endi ki xudo biladi endi kasaling bormi yo'qmi. Voy, endi boru vashshede, boru hozir so'kib yuboraman. Ko'zingizni kaltini yo'qotmasdan gapiring, xo'p? Bo'pti, mayli, chiroyli gaplashamizmi? Chiroyli gap tushunmas ekansiz siz vashshe. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Voy, chiroyli gaplash. Bular bilan unaqa gaplashib bo'lmayapti-da. Ha, bo'ldi. Qara qattiq gapirayotgan ekanman, men gapirishdi. Yaxshi qilibdi-da. Bo'pti, bitta aniq kunni aytgin, o'sha kunni ko'rishamiz sen bilan. Aytdim-ku, dushanba kunimi ko'rishamiz. Dushanba kunimi emas, dushanba kunni ko'rishamiz. Dushanba kuni yoki yakshanba kuni ko'rishamiz. Anaqa Bunyodkor stadionida ko'rishamiz bo'ladimi? To'xta, 30 qaysi kunga to'g'ri keladi? 30. Yakshanba kuni yoki dushanba kuni ko'rishamiz. Mana aniq shunday kalendarimga kirib oling. Voy, kallangizga sizni. To'ti birinchiga shanba kuni, yakshanba kuni ko'rishar ekanmiz. Shanba short qilib olib qo'yardim yonimda bo'lganingizda. Voy voy. Asalligingni qara. Yo, neptlab tashladingiz-da, siz bor-u. Ana gruppada daxuya harflar bor-da, bor-u. O'shalarga o'xshatordingizmi, bilan. Sen Ronaldoga o'xshatordingmi? Ronaldo bo'lishi yoqmaydi menga. Xo'p, nima yoqmas ekan? Unda Ronaldoga o'xshaysiz yoqmasa. Voy, jinni emassiz, ha? Indiyani ko'p ko'rib olganingdan Ronaldoga o'xshatorsan. Mana bu kimchi? Mana mashhur odamlarga o'xshasa, men naborot xursand bo'laman-da. Astag'firulloh, o'zingga o'xshagan. O'zi shundoq zvezda qorishgan, zvezda bo'lganman o'zi. Endi prosta bilaman, zvezda kanalida birinchi o'rinda turasan-u. Kanalimni ko'rganmisan o'zi? Kanalingiz qaysi sizni? Izzat. Voy, o'sha kanal siznikimi? Ya, meniki o'sha. 12 mingta qanchadir odam bor, 16 mingtami shunaqa? Yo, 6,5 mingta adashib ketdik. Boya bitta Pizzato degan kanalda meni anaqa abshak qorishdida. Undan keyinchi? Sizni jonim deganman, jonim mana abshak qormay xo'p. Bitta gap aytaymi? Ishoning, kulishlaringiz menga shunaqa yoqib qoldi. Bitta gap aytaymi? Ha? Aytaymi? Telefonim Redmi'da. Icho. Zapis yo'q. Ya, yomon kulyapman de. Yomon kulgili bo'lar ekan a. Mayli, men sizni jonim deganman. Abshak qilmayman, xo'p, Ramz aka. Ay, ishtirvalarni qilishib oldimi, ishtirvalar? O'sha kanalingizni silkasini menga tashlab olisizmi? Ha, tashiyveraman. Личка mga yozsang tashiyman. Yo'q, qayerdan tashiyman bo'lmasam senga. Личка ngizga yozsam, spam berib yuborsangiz, kimsiz? Ha, qara, gap telefonni qo'ygandan keyin kanalga hozirdan deyman men, tushmaydi запись ing. Bu bir. Qachon Личка mga tushadi? yozsang, masalan, o'zingdan ketib qolgan kuning tushadi. O'zimdan ketmayman. Bo'ldi, o'zingdan ketmasang tushmaydi, xavotir olma. Siz ham Nomeringni ko'p quyat qilavermasangiz bo'ldi, jonim. Voy, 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 voy. San bilan ko'rishib olay, shu yog'ini keyin o'zim bilaman. Men bilan ko'rishganingizda menga bo'yingiz yetsa bo'ldi, yog'i hech qanaqa problema emas lekin. Aa, kiryapman onam. Bo'pti jonim, gaplashamiz. Aha, bo'pti, mayli, xo'p.